hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz bugun biz sizlar bilan ingliz tilida zamonlar mavzusining video darsliklar to'plamining eng oxirgi 10. darsini o'tamiz azizlar agar tayyor bo'lsangiz darsimizni boshladik <laughs> darsimiz avvalida ushbu video darsliklarimiz to'plami homiysi akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar u yerdan kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizga chiroyli chegirmalar qilib berishadi azizlar bu video darsimiz oxirgi video darslik bo'lganligi uchun ham bugungi mavzuimiz qiyin bo'lishini taxmin qilayotgan bo'lsangiz kerak albatta biz darslarimizni eng osonidan qiyiniga qarab o'rganib keldik azizlar agar siz oldingi video darsliklarimizni tomosha qilmagan bo'lsangiz va birinchi marta ushbu kanalda bo'lsangiz va ilk bor bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz albatta ingliz tilida zamonlar playlistiga kirib u yerdan birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi oltinchi yettinchi va 9 to'qqizinchi darslarni avval ko'rib keyin mana shu oxirgi darsimizni tomosha qiling azizlar chunki ingliz tilida avval aytganimdek mavzular bir biri bilan uzviy bog'liq va doim nima o'rgansangiz ham osonidan qiyiniga qarab o'rganishingiz lozim azizlar o'ylaymanki avvalgi mavzularimizni yaxshilab mustahkamlab oldingiz shundaymi azizlar bugun biz sizlar bilan naq uchta zamon o'tamiz va ta'kidlab o'tamanki bular nafaqat struktura ya'ni biz o'sha nomida tent so'zi borligi uchun barchasini zamon deb ketayotgandik to'g'rimi aslida esa ular barchasi struktura bizda atigi uchtagina zamon bor past present and future lekin bugun biz siz bilan azizlar mana shu uchchala zamonni ham o'tamiz ya'ni ular the past perfect continuous tense, the present perfect continuous tense va the future perfect continuous tense e'tibor bering nomi ham biroz qiyin uzun va yasalish qo'llanilish uh, qoidalari ham biroz chalkashloq. o'shaning uchun diqqatingizni jamlab kerakli qaydlarni yozib mavzuyimizni yaxshilab tushunishga harakat qiling azizlar mavzularimiz osonroq bo'lishi uchun azizlar bugungi darsimizni da, the present perfect continuous Tense zamoni bilan boshlayman nomiga e'tibor bering bunchalar uzun uning nomidagi har bir so'zning ahamiyati muhim azizlar ya'ni the present hozirgi perfect tugallanmagan continuous davomiy zamon demak bu ish harakati davom etayotgan ekan azizlar keling avval the present simple zamonini eslab olaylik the present simple zamoni bu hozirgi zamonda bir nuqtada sodir bo'ladigan yoki takroran takroran sodir bo'ladigan ish harakatlari edi to'g'rimi endi the present continuous zamonichi u qanday zamon edi to'ppa to'g'ri the present continuous zamoni bu davomiy zamon ya'ni mana hozir biz suhbatlashar ekanmiz men dars o'tyapman ya'ni gapirayotgan paytimda sodir bo'layotgan ish harakatlari misol uchun i am teaching now bu ish harakati biroz oldin boshlandi va hozir davom etyapti va birozdan so'ng tugaydi ya'ni men teaching qilishim davom etyapti ana endi keling the present perfect simple tense zamonini eslaymiz the present perfect simple tense zamoni esa o'tgan zamonda bajarilgan ish harakatining hozirgi zamondagi natijasi edi va u bir nuqtada sodir bo'lardi azizlar Ani endi esa bugungi zamonimiz the present perfect continuous tense zamoni ya'ni the present hozirgi perfect tugallanmagan continuous davomiy zamoni davom etishi kerak ya'ni xuddi the present perfect simple zamoniga o'xshab bu zamondagi ish harakatlari o'tgan zamonda boshlanadi va hozirgacha davom etadi misol uchun deylik ertalab soat oltida men dars qilishni masalan deylik ingliz tili bilan shug'ullanishni boshladim va hozir soat o'n biru nol nol ya'ni besh soatdan beri men dars qilyapman buni ingliz tilida de masalan deylik butun ertalabdan biri shug'ullanyapman demoqchi bo'lsak i have been studying all morning desak gapimiz to'ppa to'g'ri bo'ladi ya'ni men ertalabdan beri shug'ullanyapman ertalab shug'ullanishni boshladim va bu harakatim hozirgacha davom etmoqda i've been qisqartirib i've been yoki to'liq i have been studying all morning great i hope you understood the topic reo'ylaymanki mavzu tushunarli bo'ldi to'g'rimi ya'ni eslab qolamiz the present perfect continuous zamoni bu o'tgan zamonda boshlangan ish harakati va u hozirgacha davom etadi hozirgina sizga keltirgan misolimdan esa gap tuzilish strukturasini anglab olgan bo'lsangiz kerak azizlar keling men bir qaytarib o'taman siz esa daftarlaringizga qayd qilasiz subject ega zamonimiz present perfect bo'lganligi uchun have continuous bo'lganligi uchun albatta to be ya'ni to tubining uchinchi shakli been va continuous ya'ni asosiy fe'limizga tarjima qilinadigan fe'limizga ing qo'shimchasini qo'shamiz i have been studying all morning tushunarli bo'ldimi Good job. kalit so'zlarimiz bu yerda asosan ikkita ya'ni for va since the present perfect continuous, the past perfect continuous, The future perfect continuous zamonlarida asosan for va since kalit so'zlari ishlatiladi azizlar bu yerda kalit savol so'z ham bor how long qachondan beri qanchalik uzoq masalan deylik qachondan beri shug'ullanyapsiz deb so'ramoqchi bo'lsam how long have you been learning english deb so'rashi mumkin shunda siz i have been learning english for two years. deb javob bersangiz ham bo'laveradi ana endi esa siz izohlarda yozib qoldiring azizlar how long have you been learning english qachondan beri ingliz tilini o'rganyapsiz albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar ana endi esa ingliz tili o'rganuvchilari tomonidan xatolarga yo'l qo'yiladigan gaplarni misollarda ko'ramiz azizlar ha an hour yarim soatdan beri kutyapman e'tibor bering bu yerda ish harakati yarim soat oldin boshlangan va yarim soatdan beri davom etmoqda ya'ni yarim soat oldin boshlandi hozirgacha davom etib kelmoqda demak gapimiz xato tuzilgan qanday to'g'irlash kerak the present perfect continuous tense zamoniga o'zgartirish kerak va bu yerda bizga to be va verb ing ig yetishmayapti i have been waiting for half an hour desak gapimiz to'ppa to'g'ri tuziladi azizlar ya'ni o'tgan zamonda boshlanib haligacha davom etayotgan ish harakatlariga the present perfect continous tens zamoni ishlatiladi ana endi esa ikkinchi misolimizga e'tibor qiling va xatoni topishga harakat qiling it has been raining twice this week it has been raining twice this week bu haftada ikki marta yomg'ir yog'di it has been raining twice this week bu yerda davomiylik bormi ha ya'ni uh, o'tgan zamonda mana shu hafta davomida yomg'ir yog'ib turgan hatto ikki marta lekin bu ish harakatlari uzilgan ya'ni, boşlep, yani, yok, yani masalən, değilik, u yog'ishni boshlab haligacha yog'ib kelayotgani yo'q azizlar bu ish harakati ikki nuqtada sodir bo'lgan ya'ni masalan deylik seshanba kuni va juma kuni yomg'ir yog'gan ish harakati ikki marta takrorlangan va mana shu haftada ikki marta yomg'ir yog'gan bu azizlar davomiylik emas bu natija bu gapimiz ma'no jihatdan va struktura jihatdan the present perfect simple tense zamoniga to'g'ri keladi continuous emas shuning uchun gapimizni tuzatamiz it has rained twice this week. bu haftada 2 marta yomg'ir yogdi o'ylaymanki mavzu tushunarli bo'ldi agar shunday bo'lsa endi biz the past perfect continuous tense zamoniga o'tamiz azizlar the past perfect continuous tense zamoni bu o'z nomi bilan aytib turibdi o'tgan zamon the past perfect simple tense zamonini eslay olasizmi the past perfect simple tense zamoni bu the past simple zamonidan oldin sodir bo'lgan ish harakatlari edi offarin o'tgan galgi darsimizni yaxshi o'zlashtiribsiz azizlar ana endi esa diqqat qiling the past perfect continuous tense zamoni ikki holatda ishlatiladi avvalambor bu o'tgan zamon va bu zamon o'tgan zamonda davom etadi ya'ni o'tgan zamonda bir qandaydir nuqtada boshlanadi va davom etadi qachongacha boshqa bir ish harakati yoki voqea sodir bo'lgunicha asosan the past perfect continuous tense zamonini ya'ni o'tgan zamonda boshlanib davom etib kelayotgan ish harakatini the past simple zamoni bo'ladi misol uchun she had been reading a book For two hours, when her mother called for dinner, she had been reading. Yani, u oquiat Canada, u berqizkarlik top oquiat Canada. When her mother called for dinner, oysa shliket. Chaqar gunicha. Her mother called for dinner. oyisi tushlikka chaqirgunicha u bir ish bilan mashg'ul edi ya'ni kitob o'qiyotgan edi demak birinchi ish harakati sodir bo'lyapti va davom etyapti the past perfect continuous ten va uni the past simple tens zamoni bo'lyapti azizlar the past perfect continuous tense, tense zamonidagi gap tuzish strukturamiz ham unchalik qiyin emas azizlar faqatgina formulani yaxshilab eslab qolsangiz bo'ldi the present perfect continuous zamonida strukturamiz subject present perfect bo'lganligi uchun have has va continuous bo'lganligi uchun been verb ing edi bu yerda zamonimiz the past perfect continuous tense bo'lganligi uchun biz have has ning o'tgan zamonini olsak bo'ldi azizlar gapimiz osongina tuziladi ya'ni the past perfect continuous tense zamonining strukturasi yozamiz subject had been verb 1 ing object. tushunarli a e? offarin bu yerda ham yordamchi so'zlarimiz o'sha o'sha for since halong bu mavzuimiz tushunarli bo'lsa ana endi the future perfect continuous tense zamoni haqida gaplashamiz the future perfect continuous tense tensni biz kelasi zamonda boshqa bir ish harakati yoki voqea sodir bo'lgunicha bajarilguncha sodir bo'ladigan ish harakatlariga bajariladigan ish harakatlariga ishlatamiz azizlar yoki ikkinchi qoidamiz kelasi zamonda aniq bir vaqtgacha bajariladigan ish harakatlariga sodir bo'ladigan ish harakatlariga voqealarga ishlatamiz azizlar mana bu misolga e'tibor qiling we will have been flying to New York for 10 hours by this time tomorrow. aniq vaqt berilyapti by this time tomorrow ertaga mana shu paytgacha biz nyu yorkka 10 soatdan beri uchayotgan bo'lamiz the future perfect simple tense zamonini o'tayotganimizda gapimiz ikki qismdan iborat ya'ni ikkita feldan iborat bo'ladigan bo'lsa birinchisi the future perfect simple tense zamonida ishlatilardi strukturasida ikkinchisi esa doim The present simple zamanında bu yerde ham Mana bu The film will have been running for fifteen minutes by the time we get there. By the time we get there, the film will have been running for fifteen. minutes. ya'ni uh, gapni unaqasiga ya yoki bunaqasiga yozdingizmi farqi yo'q ma'no o'zgarmaydi struktura ham o'zgarmaydi endi tarjimasiga e'tibor beramiz biz u yerga yetib borgunimizcha film 15 daqiqadan beri bo'layotgan bo'ladi ya'ni boshlanganiga 15 daqiqa bo'lib bo'lgan bo'ladi biz 15 daqiqaga kech qolamiz e'tibor bergan bo'lsangiz bu yerda kalit so'z f minutes. va mana shu ikkita misolimizdan gap yasash strukturasini tushunib oldingiz to'g'rimi Subject zamonimiz future, ya'ni kelasi zamon bo'lganligi uchun will yordamchi fe'li will subject will perfect bo'lganligi uchun have has bu yerda yo'q chunki wildan keyin kelyapti subject will have continuous bo'lganligi uchun been wer one ing, object ya'ni continuous zamonlarida biz doim to be va ing qo'shimchasini ishlatamiz azizlar demak subject will have been verb ing object tushunarlia ya? bu yerda ham Uh, keywords, clue words ya'ni kalit so'zlarimiz ayni o'sha um, kalit so'zlari How long for since? umuman uh, perfect continuous bo'ladigan bo'lsa for va since yordamchi kalit so'zlari ishlatiladi azizlar va doimgidek o'quvchilar tomonidan xatoga yo'l qo'yiladigan gaplardan misol keltiraman azizlar. He will work here for five years by the end of this month. mana shu oy oxiriga kelib u bu yerda 5 yildan beri ishlayotgan bo'ladi lekin ingliz tilida bu yozilgan gapimizda ish harakati davom etyaptimi yo'q albatta ish harakati davom etmayapti agar biz buni strukturasini the future perfect continuous tense zamoniga o'zgartiradigan bo'lsak ish harakati albatta davom etadi ya'ni he will have been working here for 5 years by the end of this month. bu oy oxirida uning bu yerda ishlayotganiga besh yil bo'ladi mana shunaqa gaplar azizlar o'ylaymanki bugungi uchta mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi savollaringiz va gaplaringizni izohlarda kutaman azizlar mana shunday qilib biz ingliz tilidagi active voice ya'ni o'zlik nisbatdagi barcha zamonlarni qolaversa going to strukturasini ham ko'rib chiqdik azizlar ya'ni siz endi ingliz tilida gap tuzish uchun 13 ta uch strukturani bilasiz va o'ylaymanki izohlarda 13 ta gap yozib qoldirasiz har bir strukturaga bittadan misol azizlar men ularni tekshirib qayerda xato qildingiz qaysi mavzuni yaxshi tushundingiz qaysisini unchalik emasligini bilib olaman azizlar har qanday savollaringiz bo'lsa chekinmasdan menga yozing azizlar hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz hoziroq subscribe tugmasini bosing azizlar va video darsliklarimiz so'ngida ushbu video darsliklarni barchasini tayyorlashda menga yaqindan yordam bergan akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar mening obunachilarimga ular chegirmalar e'lon qilishgan xarid vaqtida ze muallima yigirma promokodini aytishni unutmang chegirmadan qolib ketasiz bo'lmasa o'ylaymanki videolarim sizga yordam bermoqda azizlar izohlarda fikrlaringizni talab takliflaringizni kutib qolaman shu bilan ingliz tilida zamonlar mavzusiga bag'ishlangan video darsliklarimiz tugadi keyingi video darsliklar esa jonli efirda bo'ladi azizlar siz bilan jonli efirda ko'rishguncha xayr